Assalomu alaykum. Assalomu alaykum azizlarim. Mana uzoq kutilgan kun va nihoyat realli ko'rsatuv O'zbekistonga yetib keldi. Bilasizlar, avvalgi ko'rsatuvlarimizda Moskvada edik, Moskvada ko'rsatuvimizni tasvirga oldik. Mana endi Jahongir qachon kelasan? Qachon bizdan ovoz olasan? Degan muxlislarimizga mana Jahongir O'zbekistonga yetib keldi. Ana endi esa hit qo'shiqlarimizni qani ancha fikrlar o'zgargan bo'lish kerak. Hozir mana ko'ryapsizlar, biz Ashxobod parkidamiz. Nimaga hozir qiziqib kelyapman bu yerga? Bilasizlar, zilbillar juda ham aqlli hayvon, 20% miyasi ishlaydi deyishadi. To'g'ri, endi zilbillardan hozir ovoz olmayman-ku. U yerdagi hozir muxlislarimizdan ovoz olaman va ko'ramiz zilfin shouni birgalikda va ko'rsatuvimizni ham ovozini ham joyida olib ketaveramiz. Demak, real hit ko'rsatuvi boshladik. Ketdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ismlari? Aziza. Keling, yurib gaplashamiz. Kayfiyatlaringiz? Alo. Alo, kimga ovoz berasiz, Aziza opa? Munisaga. Hop, bitta Munisa Rizayeva sizni ovoz tomosha qilyapti, menimcha o'ylayman. Hozir konsertiga kirdik, gala konsertiga. Ha, yo, qani bitta eshitamiz Munisa Rizayeva. Qani? Qaysi edi? Qo'shiq? Omuna, omuna. Ha, bir kish. Ha. Xorazmda xiva bor. Buni Munisa Rizayeva aytmagan. Ha. Omuna. Chaqib-chaqib. Ha, omuna, omuna, omuna. Sog'inchimda qoldi endi, omuna, omuna, omuna. Yurak azobda yondi endi. Nima edi yo'q? Xullas, xullas, yozib ber, xursandman. Omuna, omuna, omuna. Sog'inchimda qoldi endi, omuna, omuna, omuna. Yurak azobda yondi endi. Qulab-qulab yana, kelsang ne bo'lar yana. O'tgan kunlarim bir seni sog'inar. Rauf bilan Faiq. Rauf bilan Faiqmi? Rauf Faiq, deng? Rauf Faiq. Rauf. Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По 16 ты стали целоваться, ты жила мою футболку. В этом нету толка, это я дурак ошибался, зачем я так влюблялся? Рахмат! Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По 16 все стали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак ошибался, зачем я так влюблялся? Хайс Хонанды голос верасыз? Vay, bənge Yıldız Manova. Doğru, doğru, doğru. Bitti borcun, doğru borcun. Bitti borcun, doğru borcun. Nazlı kodan kodan, nazlı yüzden kodan, nazlı yüzden kodan. Demek Şahı Şahım, görev ya? Şahı Şahım. Şahı Şahım. İlifar Cüreyve. Kim? İlifar Cüreyve. İlifar Cüreyve kim eken? Yenge Honan'da mı? Aha, yakışık. Siz kaç kez oldunuz? Kette Honan gel. Beyza Dakkıyıp gel. Nega seni sevdim diye açtınız. Beyza Dakkıyıp. Nurdugam. Hayat versen benim. Ölmemem. Nega? Nega seni sevdim. İşte onlar durup. Ahtı barlar durup. Şunca yarlar durup. Nega seni sevdim. Javob Rasulga. Yomonsan, yomonsan, bunchalar ham yomonsan. Yomonsan, yomonsan. Shahzoda qaysi qo'shig'iga? Jajji chiko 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 sekin qadam bosadi. Emakyani chopadi, belman qayga shoshadi. Jajji chiko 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 O, mana ichkariga kirdik. Hozir bu yerda sal sovuqroq. Ana, mana bu yerdan chiqish bo'lsa kerak, tutib ketgani yuramiz. Zilfin shouni birgalikda tomosha qilamiz. Xo'sh, mana ichkariga kirdik. Hali menimcha vaqt bo'lsa kerak, mana hali sal kechroq boshlandi. Biz 5 daqiqa oldin erta kirdik. Ko'ramiz endi, qara. Joyimga o'tirib olaman. Ye! Aktyorchilar nima qilyapsizlar? Biz o'shamiz, hozir mana Delfin shouga tashrif buyurdi. Delfinlar parodiya qilishni bilar ekan. Shuncha aktyor ko'rsatuvini 2-chi mavsumga olib ketmoqchimi? Shetdan parodistlar qilib, yo'q, o'zi mana hamma butun O'zbekiston so'rayapti. Oshingga nuqta qo'yamiz. 3-chi mavsum bo'ladi. 3-chi mavsum bo'ladi. Faqatgina mana yangi loyiha qilganmiz, aristokratlar ko'rsatuvi. Yaqinda mana 19 iyun kuni soat 14:00 Zo'r TV telekanalida bo'lib o'tadi. Hammadan taklif qilamiz. Mana shu aristokratlar ko'rsatuvidan keyin aktyor ko'rsatuvini 3-chi mavsumini boshlaymiz. Lekin hozirdan tayyorgarlik ko'ring. Aktyor ko'rsatuvi sentyabrda menimcha boshlanadi. Aristokratlarni 19-chi. Bu o'zingiz juda yaxshi bilasiz, Jahongir. Soat 14:00 da Zo'r TV telekanalida barchalarni kutamiz. Ajoyib shou bo'ladi. Mana shu yerga o'tira olaveraman bo'lmasa.
Hello, sizlarga mashinangiz kimga ovoz berasizlar? Mamma. Men Sherzodbekka ovoz beraman endi har galga. Mavluda Asalxo'jayev. Ha. Men sizga ovoz beraman, okey. Ya, kim? Ashulachilardanmi? Ha. Rus estradasida Diana degan ashulachi bor o'shanga. Sizchi? Kimga? Sherzodbekka. Eshitamiz Sherzodbekka. Qaro qaro qoshlariga o'sma surib sumbul sumbul sochlari jamalakli o'rib ana dilfil o'ynayapti. Qaro qaro qoshlariga o'sma surib sumbul sumbul sochlari jamalakli o'rib ana dilfil o'ynayapti. Bo'ldi, rahmat. Bo'lsa hozir birgalikda mana shu shouni ko'ramiz va reyting natijamizni yana birgalikda aniqlaymiz. Qaro qaro qoshlariga o'sma surib odamlarni kayfiyatini so'raymiz, qalay bo'lyapti, yoqadimi? Здравствуйте. Как вас? Илья. Я Чехан Кирович, приятно. Как вам нравится? Отлично. Супер, да? Это телеканал Зор ТВ, передача Реал Хит. Такая музыкальная передача. Вам нравится этих певцов? Да. Чьи песни вам нравятся? Все, наверное, все певцов. Например, вот чьи? Кому вы свой голос дадите? Так не могу сказать. Тебе нравится, да? Все. Бурите баратыба курсизм, дельбин? Я курган, да. Курган, все, телевизор дам. Хайотта. Хайотта. Хайотта, я. Мене озер бур реал хит курса ту. Мене бугун Узбекистан, да. Ва, мене дельбин, да, бенен озер. Тазур гол, я бы сіз кайс хонен деге оз берен? Ма. Ағыр садиқ, я оз берен. Ағыр садиқ, сіз. Rasm tushyaptimi? Ha, rasm tushyapti. Qaysi xonandamiz yoqyapti ko'ryapmiz. Ha. Shohrux rapga ovoz beraman. Mana xolim kuyinganimdan har xilda saburdan tashqari tiriladigan tafakkurdan ortar mavzu tilarda negadir kechilar jismimni yuragimda har sari qorib bolam bo'lgan dard va ezgu qo'llarimni ko'rinar tutsam ilingani qiyin bo'lgan orzu. Yaxshi ko'rgan xonandalaringiz bormi? Hammasini yaxshi ko'raman. Eng zo'ri Ozodbek. Ozodbek, yaxshi. Nima bo'lmaydi dedim. Nima? Nima bo'lmaydi? Ozodbek, nazar. Kim yurtidan yovruq tursa, men birman o'sha. Kim yurtiga sodiq tursa, men birman o'sha. Men hozir menga telefonlar qo'li bilan chizsa hali qanaqani menga berishyapti. O. Спасибо, спасибо большое. Mana ko'rdinglarmi? Telefon o'z qo'li bilan chizdi, buni telefonlar chizdi. Hop, ana boshlandi. Vo, qaranglar, qaranglar. Yomon bo'lyapti. А, bular hozir, bular hozir musobaqa o'ynashyapti, musobaqa. Sporja. Ma o'rta diga. Davay, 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 tezroq, tezroq. Tezroq, tezroq. Va! Yana yutib qo'ydi. Kim javob berasiz? Rahmat. Sho'ray, sho'ray. Kech ishlamizman. Ya, talant yo'g'ona gapirishdi. Talant kerak emas, ashula ichishga. Talant sizlar ham ashula aytyapti-yu. Karvon ko'rdim degan. Karvon ko'rdim, tuyalari ustab kelar. Notiyada mani yorim, lab kelar rahmat. Qo'yin sizga omad ekan. Chachamay. Rahmat. Grupa Maben. Sağ ol. Jahongir Otajon. Yulduz Usmonova. Men seni sevaman. Men seni sevaman. Seni men sevaman. Bahor gulidek.
kimga ovoz berasizlar? Shohruh Xon. Guli Asalxo'ja. Shohruh qaysisin? Bay gullar. Hay. Muhammad bog'da. Rahmat. Sizga qo'shiq yoqadimi? Kim qo'shiqni yoqadi? Eng zo'r qo'shiq kim? Kim kim? Ha, eng zo'r delfinlar sizgacha. Shohruh Xon. Muhabbat bog'dan buncha chiroyli bo'yding olmoslik tog'dan. Mana hozir delfinlar bilan manga aytishdi, birgalikda suzish kerak. Hozir mana shu tugandan show tugandan birgalikda suzaman ular bilan. Harakat. Jahongir Otajon. Jahongir Otajon, yaxshi. Qarang, sek tomosha. Voy, mana birgalik. O, qaranglar, otishyapti. O! Wow, qoyil. Haqiqatan ham judayam aqlli hayvonlar ekan, to'g'risi. Mana qaranglar. Wow! Wow! Gabi. Assalomu alaykum. Assalom, tinib-tinchimas Jahongir. Charchamayapsizmi? Rahmat bo'ladi. Qarang, nima qilib tashayapti bular? Qoyil, qoyil. Men avvalo bu yerdan oldin sizga qoyil qolaman. Yo'q, pozitivligingizga. Rahmat. Sizga ham shunaqa bir haqiqatan mehnatchi, har qanaqa vaziyatda chiqib ketadigan gap bo'lishi mumkinman. Rahmat, rahmat. Maladiz. Kimga ovoz berasiz endi? Bilasizmi bolajon, ovoz beradiganlarim ko'p. Ha. Masalan, O'zbekistonda katta san'atkorlarni juda hurmat qilaman. Aha. Mavluda kiradi, Asalxo'jayeva, Yulduz Usmonova. Bittasi. Voy, Daragoy, Farrux Zokirov, Keraltasi. Yo'q, bittasi. Kimga? Eng zo'riga. Yordam beringlar. Yordam beringlar. Eng zo'ri. Yo'q, hammasi yaxshi. Yo'q, bittasi. Abo bo'lmaydi xonandalar, hozir olmang. Yulduz Usmonova bo'lmasam. Qaysi qo'shiqlari? Voy, ya'ni magu, hammasi o'z yoqadi. Muizarazayevaga. Eshitamizmi? Qani. Aytgan osmon, nega o'ylayman uni? Nega eslayman uni? Hali ham o'n. Xudda quyosh isitolmaydi meni. Go'yo muziklarga beryapman bardo. Salom alaykum. Sizga qaysi xonandalar yoqyapti? Munisa Rizayeva. Qaysi qo'shig'i? Yomadil qo'shig'i. Mana hozir juda ham qiziq bo'lib turibdi, bu yerda o'tamiz. Здравствуйте. Здравствуйте. Как вас звать? Галина. Как? Галина. Я Джахангир, очень приятно. Это телеканал Зор ТВ, передача Реалгид, музыкальная передача. На этой неделе какие песни слушаете? На этой неделе мы слушали много хороших песен. Чьи песни вам нравятся? Какие песни нам нравятся? Нам нравится песня «Зефиры». Можете спеть? Привет, ромашки! А я девочка с севера, с веером вечером не ходи. Да ты не такой, как все, и не любишь дискотеки. Круто, спасибо. Шахзодеги. Джахангирге. Ништамызмы? Шунчаки, севги бу бехат. Гоха алам, гоха кайху, гох ширындур, гоха оху. Озырбегин Хабеков. Кайс хошка. Qanaqasi bordi? Onam bo'lsaydi. Sizgacha. Jahon qozisi. Qozisi. Mana hozir ko'rasizlar, Delfin show tugadi. Hozir seki hamma chiqyapti. Hamma chiqqandan keyin men Delfinlar bilan birga suzaman. Necha unaqa salta qila olmayman-ku? Assalomu alaykum, xola. Yaxshimisiz? Yoqdimi sizga? Albatta yoqdi. Zo'r bo'ldi. Sizni ham yaxshi ko'raman. Rahmat. Sizga ovoz berasiz bo'lmasa mana. Yulduz Turdiyevaga ovoz beraman Buxorolik. Hamma qo'shiqlariga. Hamma qo'shiqlariga. Rahmat. Bola bola jonlar. Qayt qo'shilgan. Qadim. Jahongir Fozuljonov qaddi baland deysizmi? Bitta eshitib ich. Qaddi balandi. Yo'diyo, yo'diyo. Madam Muhande. Yer rahmat. Sizlagacha. Kimga? Sizlagacha. Ravshan namozov. Ravshan namozov. Gabi. Chatdi meni. Assalomu alaykum. Qaysi xonanda yoqyapti sizga? Jahongir Fozuljonov. Bilmiyorsunuz? Şahzade. Şahzade. Hale böldü yine. Zor böldü. Bana zor tabi, real fit kursu. Taşı bir kimge ağız verirsiniz? Murat Darya.
Yenglik liboslardan voz kechdi shahar. Yelkalar yalang'och, yalang och ko'zlar. Olislarda esa suvlar sepishar. Ko'raklari bilan cho'milgan qizlar. Mana hozir ko'ryapsizlar, maxsus kiyimni kiyib oldim. Hozir delfinlarni oldiga tushaman. Ular bilan birgalikda suzamiz. Endi ovoz olamayman. Sherali Jo'rayev, Ravshan Namozov, Tohir Sodiqov, Shohjahon Jo'rayev, Mavluda Asalxo'jayeva, Guliya Asalxo'jayeva, Zemfira, Rayhon, Shuhrat Daryo, Diana, Yulduz Turdiyeva, Nyusha, Janob Rasul, M-Band. Ular bittadan ovozga ega bo'ldilar. Jahongir Poziljonov, Shohruh Rep, Sherzod Bek, Bekzod Haqqiyev, Rauf Fayt, ikkita ovoz, Ozodbek Nazarbekov, Shahzoda, Munisa Rizayeva, uchta ovoz, Yulduz Usmonova, Shohruxon, 4 ovoz va ko'rsatuvimizning mutlaq g'olibi Jahongir Otajonov 7 ovoz. Mana hozir ko'ryapsizlar, Ashxobod parkida juda ham katta bayram bo'ldi. Zilfinni ham birgalikda tomosha qildik. Demak, keyingi ko'rsatuvimizda sizlar bilan ko'rishamiz. Har shanba soat 22:30 da real hayot ko'rsatuvini tomosha qilishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu manzillarga bizga murojaat qiling, selfie, video jo'nating va 19-iyun soat 14:00 da Aristokratlar ko'rsatuvida yana sizlar bilan birgalikda ko'rishamiz. Zo'r TV kanalida bo'lib o'tadi. Kelinglar, tomosha qilinglar. Ko'rishguncha, tayyor turing. Keyingi ishtirokchi siz bo'lishingiz mumkin.